assalomu alaykum assalomu alaykum avtoamer kanalida birinchilardan bo'lib videolarni ko'rishni xohlasangiz bir dona like va obuna bo'lishni unutmaysiz degan umiddaman agar siz avtoamei kanalida mehmon bo'lsangiz unda men birozga videoni stol qoldiraman siz obuna bo'lib olishingiz uchun aziz do'stlar aziz do'stlar obuna bo'lgan bo'lsangiz obuna tugmasini bosgan qo'llaringiz va doim dard ko'rmasin pachkka pochka dollarlarni sanasin va kabatullohni ham ziyorat qilishga yetsin aziz do'stlar bugungi Opel Astra Hijbek juda ham yaxshi holatda turibdi bu moshinamizni ishlab chiqarilgani bir ming yil motori 1.6, tojikiga 31 o'ttiz bir ming so'mon deyapti dollarga 2000 dollar 9 va ikki yuz to'qqiz ming rubl azizlar telefon nomerlar no'n sakkiz olti yuz to'qson ikki to'qson uch to'qson uch azizlar bu moshinaia gaz va benzin bilan yadi bu moshining holatini o'zlaringiz ko'rib turibszlariz mashinaning tonirovka hujjati sakkiz oylik bor aziz do'stlar aziz do'stlar bu moshinamiz sizlar uchun agar ma'qul kelgan bo'lsa ekrandagi nomerlarimizga bemalol bog'lanishingiz mumkin juda ham yaxshi holatda moshinaning saa dokumentlari ham motori ham to'rt bolani ham akkumlatori ham yangi qo'yilgan do'stlar moshin dushanbe shahrida joylashgan agarda sizlarga bu moshinamiz yoqgan bo'lsa bir dona layk like va obuna bo'lish esdan chiqmasin va fikrlaringiz bo'lsa komentariya yozib qoldiring bu fikrlarni ekranga olib chiqamiz sog' omon om, bo'ling